Xo'p, mana Marg'ilonni kaptarlarni olib keldik. Bitta ko'rib baho berasizlar shunday. Rasvo setkada. Mana. Ko'rinyaptimi? Tumshuqlari. Bu nima zot bu? Bilganlar yozib ketinglar. Mana. Tumshuqni ko'ryapsizmi? Layli, layli. Buni ota enalarini hozir qo'yaman, Marg'ilonga borib kecha olib kelganman. Mana. Ya, qo'lga zo'rg'a sig'yapti bu. Ha, shunaqasi kattacha. Bolasini ushlab beraman ko'ra. Bolasi. Buni baqa qo'yib yuboravering. Ha. Layli, bular aka layli. Ne bu tomon? Ochib qo'ymanglar, a? O'g'lim. Ochib yubormanglar, a, chiqib ketib qoladi. Bular ramporiya. Ramporiya oila. U narmidi, u moda edi adashmasam. Mana u nar, mana razmerni qarang. Razmerni ko'ryapsan? Bo'yinni qara. Tumshuqni qarang. Ko'rinyaptimi? Nima zot bu? Bilganlar yozib ketinglar nima zotligini. Yana bitta piskon, bu ham подарка bo'ldi, keldi mana. Bu hali yosh ekan. Qo'y, qo'y. Mana kaptarlarga yangi mehmonlar keldi. Parodasini bilganlar yozib ketinglar.